Soqqa qilish bosh maqsad emas degan gaplarga ishongimiz keladi, deydi deputat. Sudga murojaat qilishda davlat boji tўлашдан ozod etilgan tashkilotlar haqida gap ketmoqda. Kўпинча Савдо-саноат палатасининг тутадиган йўли кўз олдимга келади. Aslida tadbirkorlarning yonini olib himoya qilish kerak bo'lgan ushbu tashkilot ko'pincha o'ziga a'zolik badali to'laydigan tijorat banklarining yonini olib boshqa tadbirkor yoki fermerlarni sudga beradi. Shu yo'l bilan banklar sudga davlat boji tўлашдан ozod bo'lishadi. Banklar uchun palata bilan aloqa qilishda eng asosiy omil ham shu bo'lsa kerak aslida. Biroq palataga sudlarga da'vo kiritishda davlat bojidan ozod qilish huquqining berilishi unga pul to'layotgan a'zosining yonini olib, ikkinchi tadbirkorni sud orqali burnini ishqab qo'yish uchun berilmagan. Ushbu imtiyoz davlat idorasi bilan tadbirkor o'rtasida ziddiyat bo'lganida tadbirkorni sud orqali himoya qilib chiqish uchun berilgan. Har qalay men shunday hisoblayman, dedi Rasul Kushербаев. Bu imtiyozlarni ham qayta ko'rib chiqish kerak, chunki aytilayotgan va qilinayotgan ishlar bir-biriga mos bo'lishi zarur. Xullas, soqqa qilish bosh maqsad emas degan gaplarga ishongimiz keladi. Qolgani hammasi vijdoningizga havola. Mavluda Asalxo'jayeva og'ir judolikka uchradi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayeva og'ir judolikka uchradi. Xonanda bu haqda o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Aziz muxlislarim, bugun men uchun juda ham qayg'uli kun. Jonajon jiyanim, sozandam Habibulla bu dunyoni tark etdi. Ko'p yillardan buyon insult kasalligining asoratlari bilan kurashib kelayotgan edik. Kunda kunora borib gaplashib, ko'nglini olar edim. Bugun esa o'zimni qo'yarga joy topolmay qoldim. Sizning orangizda uni taniganlar va tanimaganlar bor. Sizlardan uning haqqiga duo qilishingizni iltimos qilib qolaman. Yaqindagina borganimda uni taniganlar uchun video olgan edim, lekin bugun uni dardman holatda emas, aksincha yorug' yuzli, sog'lom ko'rinishda eslab qolishlarini xohlardim. Oxirating obod, joying jannatdan bo'lsin. Bu qiz Saydaxon, yetiyot begona bo'la turib, mana 8 yilki jiyanim Habibullohga gap joiz bo'lsa, o'z farzandiga qaragandek parvarish qildi. Men bu qiz oldida bosh egaman. Bunday insonlar borligidan ta'sirlanaman. Saydaxon, sizga bir umr qarzdorman. Jiyanimni umrini so'nggi soniyasigacha kasallikka qarshi kurashganingiz uchun, kerak bo'lsa o'z oilangizdan ustun qo'yganingizni ko'rib sizga qoyil qoldim. Sizni tarbiyalagan ota-onangizga ming rahmat. Allohim sizni doim qo'llasin, deb yozgan xonanda. Xorazmda gaz portlashi oqibatida 15 yoshli qiz halok bo'ldi. 2021-yil 8-yanvar kuni soat 3:41 da Xorazm viloyati Xiva shahri Islomxo'ja ko'chasi 6-chi uyda sizib chiqqan tabiiy gaz va havo aralashmasi natijasida portlash sodir bo'lgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligining xabariga ko'ra, portlash natijasida yashash uyining devorlari va tomi qulagan hamda uyning 70 kvadrat metr maydonida tom bostirmasida yong'in sodir bo'lgan. Voqea joyiga favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv xodimlari tomonidan olib borilgan qidiruv ishlari natijasida soat 4:50 da uy egasi qizining jasadi bino konstruksiyasi uyumlari orasidan olib chiqildi. Yong'inda uy egasining yuz qismi, qo'llari 22% termik kuyib shifoxonaga yotqizilgan. Tabiiy gazdan foydalanish qoidalarining buzilishi chaqnashning asosiy sababi deb taxmin qilinmoqda. Voqea joyiga viloyat hokimi boshchiligidagi ichki ishlar boshqarmasi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, sog'liqni saqlash boshqarmasi va boshqa tegishli idoralarning kuch hamda vositalari jalb qilinib, favqulodda vaziyat oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Avtomobilida inson jasadi, loy chaplangan davlat raqam belgisi, haydovchilar nimalarni o'ylab topmoqda. Joriy yilning 7-yanvar kuni Jizzax viloyati hududida joylashgan Manas 14-chi muntazam yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borgan yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan ushbu maskandan harakatlanib o'tayotgan davlat raqam belgisi ustiga gruz 200 yozuvi yozilgan qog'ozni yopishtirib olgan Cobalt rusumli avtomobil to'xtatiladi. Sababi so'ralganida haydovchi avtomobilda inson jasadini ayrim sabablarga ko'ra olib ketayotganligini aytgan. Xolislar ishtirokida avtomobil saloni va yukxonasi tekshirilganda haydovchining so'zlari yolg'on ekani, haydovchi yo'llardagi fotoradarlarga tushib qolmaslik, tezlikni me'yoridan oshirib transport vositasini boshqarish maqsadida ana shunday yolg'onni o'ylab topgani ma'lum bo'ldi.
Shuningdek, orqa va old davlat raqam belgisi loy bilan berkitib olingan epik rusumli transport vositasi to'xtatilganida ushbu avtomobil haydovchisi ham xuddi Cobalt haydovchisi kabi yo'llardagi fotoradarlarga tushib qolmaslik, tezlikni me'yoridan oshirib transport vositasini boshqarish maqsadini ko'zlaganligi ma'lum bo'ldi. Har ikkala avtomobil haydovchisiga nisbatan yo'l harakat qoidalarining 3-ilovasi 715-bandida belgilangan talablarni buzganligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Barcha haydovchilardan yo'llarda tezlik me'yoriga amal qilib boshqaruvidagi transport vositasining davlat raqam belgisini ko'rinishini cheklaydigan ashyolar va qoplamalardan foydalanmasliklarini so'rab, ushbu holatlar aniqlangan taqdirda belgilangan tartibda chora ko'rilishini eslatib o'tamiz, deyiladi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabarida. Endi prezident va bosh vazir ham daromadlar deklaratsiyasini to'ldirishi mumkin. 7-yanvar kuni korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori o'rinbosari Umida To'xtashova daromadlar deklaratsiyasi to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilganini ma'lum qildi. Hozirda loyiha tegishli organlar bilan kelishish jarayonida. Agentlik mas'ul xodimi O'tkirbek Namozboyev esa deklaratsiyani kimlar to'ldirishiga oydinlik kiritdi. Agentlik tomonidan ishlab chiqilgan qonun loyihasida mansabdor shaxslarning barcha doirasi qamrab olingan. Vazirlar mahkamasi, prezident administratsiyasi, hokimiyatlar, respublika tashkilotlari, sud, prokuratura idoralari bularning barchasi biz bergan loyihada deklaratsiya qilishi aks ettirilgan. Prezident, bosh vazir quyidan tortib yuqorigacha bo'lgan barcha mansabdor shaxslar nazarda tutilgan, dedi Namozboyev. Umida To'xtashova bu 2021-yilda amalga oshirilishi kutilayotgan, lekin hozirgi bosqichda aniq muddatini aytish mushkulligini qo'shimcha qildi. 20-yanvar kollej va texnikumlarda kontrakt to'lashning oxirgi kuni. Kollej va texnikumlarga kirish imtihonlari yakuni bo'yicha to'lov kontrakt asosida o'qishga tavsiya etilgan abituriyentlarga 2020-2021 o'quv yilida o'qish uchun belgilangan to'lovlarning kamida 50% miqdorini to'lash muddati 2021-yilning 20-yanvar kuni etib belgilandi. Tramp Putinning topshiriqlarini bajaryapti. AQSh vakillar palatasi spikeri Nensi Pelosi AQSh prezidenti Donald Trampni vakolat muddati tugashidan oldin 20-yanvarda lavozimidan chetlatishga chaqirdi. U qo'paruvchilik harakatlarini sodir etganiga amin va AQSh konstitutsiyasidagi 25-tuzatishga binoan Tramp lavozimidan chetlatilishi kerak. Bundan tashqari Pelosi Tramp Rossiya prezidenti Vladimir Putinning vositasi ekanligini ta'kidladi. Bu prezident Putinning qurolidir. Putinning maqsadi demokratiyaning rolini dunyo obro'sini pasaytirish edi. U shunday qiladi, dedi u va Tramp bu masalada anchadan beri uning yordamchisi bo'lgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq demokrat kongressmenlar AQSh prezidenti Donald Trampga impeachment e'lon qilish taklifi tayyorlanayotgani va tarqatilgani haqida xabar bergan edi. Eslatib o'tamiz, 1-yanvar kuni Tramp o'z tarafdorlarini raqibi Jo Bayden g'alaba qozongan prezidentlik saylovlari natijalariga qarshi norozilik namoyishiga chiqishga chaqirdi. U saylovlarni Qo'shma Shtatlar tarixidagi eng katta firibgarlik deb atadi va 6-yanvar kuni AQSh Kongressi Baydenning g'alabasini ma'qullagan payt Kapitoliy binosida yig'ilishga chaqirdi. Natijada miting tartibsizliklarga aylanib 4 kishi halok bo'ldi. Washingtondagi namoyishlar paytida 50 dan ortiq odam hibsga olingan. Aksariyati komendantlik soatini buzgani uchun Washingtondagi favqulodda rejim 15 kunga uzaytirildi. Keyinchalik Tramp saylovlar natijalariga umuman rozi emasligini aytdi, ammo shunga qaramay Baydenning inauguratsiyasi kuni bo'lgan 20-yanvar kuni hokimiyatni tinch yo'l bilan topshirishga va'da berdi.